Ya'ni qiz farzand shunaqaki, o'g'il farzand bunyod ota qonidan, qiz dunyoga kelar ko'ngil qonidan deydi. Ya'ni qiz bola otani shunday qalbini sel qilib yuboradi, tilka pora qilib yuboradi. Manman degan kuch quvvatga to'lgan, ko'chada hech kimga gap bermagan yigitlar ham qizini oldida ojiz bo'lib qoladida, baribir kuchini ko'rsatolmaydi. O'g'liga kuchini ko'rsatish mumkindir, qattiq gapirish mumkindir. Qiz bolaga qattiq gapirib bo'lmaydida. Shunday ko'zingizga mo'ltirlab turishini o'zida yuragingiz sel qilib yuboradi. Ya'ni qiz farzandni tarbiyalab katta qilguncha ota adoyi tamom bo'ladi. O'g'il xato qilsa, uni jazolashi mumkin. Qiz bolaga bir gapirolmaydi, nasihat qilolmaydi. Juda qiyin narsa. Shuning uchun turmush o'rtog'i bor erkaklar, shu narsani tushuningki, yoningizdagi turmush o'rtog'ingiz ham kimlarnidir qalbini, yuragini bir bo'lagi hisoblanadi. 18 yil uni tarbiyalab, oq yuvib, oqtarab sizga omonat sifatida berganligini hech qachon unutmang. Ya'ni turmush o'rtog'i borlar, bir narsani biling, u ham qaysidir otani qalbini tilka pora qilib, yuraklarini sel qilib, 18 yil, 20 yil oq yuvib, oqtarab sizga omonat sifatida berilgan. Zero omonatni saqlaydiganlarni omonati ham saqlanadi. Bir kun olingan omonatlarni hisobini topshiramiz.